Sihirde aslında bir narsan özünü hakikatten başka nasıl vurgu borçlu. Biz şimdi Rusçalı'da ya İngilizce'de hipnoz deyiz. Sihir bu batıl narsanı hak kalıp kürsatçı. Ve hakını batıl kalıp kürsatçı. Bana bu sihir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Okumakçı bugün kitabımız Abdülvahid Bali'nin kitapları yani kitabın nomi İlacı Rabdi binil Kur'an ve Sünneti ve Adikallil Meşru'a mavzusu Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri ve şeriatı belgilengen zikirler asasıdır. Davalaştık İlaç degeni, Arapçası davalaştık degen mavzu. Bu kitapta asosi mavzusu sihirlige tarif veriladi. Sihir nimaligi, sihir kandi insonga sihir kılıçdigi ve bu sihirde kandi ilacı şu haqida aytiladi. Özü kitapta asıl ismi As-Sarimul Battar fi tasaddili sihiratil asrar degen kitap Vahid bin Abdüsselam Bali degen şeyh. Şu adamın kitabından ders kılamız inşallah. Sihir hakkında, sihirin nimeliği hakkında köp sorular bu geldiği. Köpçülük kişiler rukiye okudu yapman, dam soruları yapman deyip. Sihirgerlerge rubaro bulup falbın deyilerdi bize Özbektir'de. Falbınlar yolu kufalık geldiği için şu dersi kılıçdik. Mahsat kıldık. Allah'tan medet talep başlayalımız. El-Faslul Evvel, birinci fasıl. Tarif-ü sihri, sihirinin tarif. Sihir ne demek yani? Biz Özbek'te deyelim sihir deyelim, sihir deyelim. Yani Arapça deyelim sihir deyelim. Sihir, lügattaki manası bu şeytanlarla, yani ciller, şeytanlarla yakınlaştırılıyor. Amalda bir iş hareket, bir narsalar kılıçlığında sihir deb aytiladi. Ve şeytanlardan ya da cinlerden yordam talep kılıçlık sihir deb aytiladi. Ve yani sihir hakkında bazı sözlerini açıkken ulamalar sihirde aslı bir narsanın özünü hakikatten başka nasıya bir barıştık. Diyor ki sihir bir batıl narsanı körsetedi, adamlarına hakkını körsetedi. Ve adamlarına şu narsanı hayallandırdı. Biz şimdi Rusçalı'da ya İngilizce'de hipnoz deydi. Mesela Musa Aleyhisselam bilen musabaka kıyken, yani tartışken, münazara kıyken sihirgerlere iplerdi, yağıt, çöpler taşıştı. Adamlarına ilan bulup göründü. Yani aslı mahiyeti özgermeye de körünüşte insanlar ki hayallerine diyor narsanı sihir değil. Yani sihir bu batıl narsanı hak kılıp körsatıştı. Ve hakını batıl kılıp körsatıştı. Bana bu sihirdir. Araplarda sihir diye namlandı. Çünkü o insanını salametçiliğinden kesellik, salametçiliğini ketkizip, kesel kıpayanıyor narsaniye, sihir deyip namlandı. Sihir, yani İbn-i Faris etken ekeller, lügatşünas alimlerinden, batıl narsani hak suretine çıkarıştığı sihir deyip. Ve yani bazı kişiler etken ekeller ki, sihir deyip, o, السحر ما لطف مأخذه ودقة فكي دقة دقة دي بوكسي بولارك سحر بو أولنديان جاية لطيف يعني نازك بولغان انجيشك بولغان نارسة نايتان أولنديان جاية ديگن نمه ديگن ديسي سحر شنه بر ملايم بر انجيشك هشكين بلميديان سيزميديان حالت تقنلنين عمل دي سحر ديلارك Sihir bir narsani eng chiroyli ko'rinishga olib chiqib qo'yadi. O'zi rasa badbashara huniy bo'ladi.
Lekin shuni eng chiroyli güzel qilib qo'yadi. Hatto insonni o'ziga tortadigan, maftun qiladigan qilib qo'yadi. Sehr shariatning urfida sababi mahfi har bir ishga aytilar ekan. Masalan, haqiqatdan boshqa narsa bo'lib insonga hayollanadigan va bir nayrang uslubida bir ko'pirtirib, bo'rtirib ko'rsatiladigan narsani sehr deb aytilar ekan. Qola ibn Qudam al-Maqdisi aytgan ekanlarki, u sehr degani tugun, dam solish va gapirish, yozish yo bir narsalarni amal qilish ko'rishgan narsalar va bu narsalar shu sehrlanmoqchi bo'lgan insonning badaniga ta'sir qiladi yo qalbiga, aqliga. Bunga to'g'ridan to'g'ri emas, shu maxfiy tarzda ta'sir qiladigan narsani sehr deydi degan ekan. Va sehrda o'zi haqiqatda ta'sir qiladigan kuch quvvati bor. Sehr ta'sir qiladigan narsa. Hatto insonni kasal qilishligi, bu kasalligi qatl qilish, o'limgacha olib borishligi mumkin. Sehr ta'sir qiladigan narsa. Va yana sehr shunday narsaki, insonni erkak kishini o'zini ayolidan burib tashlaydi. Ayolidan buradi, ya'ni uni jinsiy aloqa qilishlikdan man qiladi, to'sadi. Yoki erni ayolidan nima qiladi? Ajratib yuboradi. Bir-biriga shunaqa bir xunuk ko'rsatadi, yomon ko'rsatadi. Bir-biridan zerihtiradi. Bir-birini ko'rsa ko'ynaydigan qilib qo'yadi. Nimaning ta'sirida? Sehr ta'sirida. Va bir-birimizni yomon ko'radigan bo'ladi. O'tirsa o'poq, tursa so'poq. Shunday narsa qiladigan narsa sehr deydi. Va yana buni teskarisi. Ikkita er xotin o'rtasini nihoyatda muhabbatli qilib bir-birini yaxshi ko'radigan, o'zidan boshqa odam ko'rmaydigan qilib, hatto er xotinini qattiq yaxshi ko'rib qoladi, onasi, aka-ukasi hech kimga qaramay qo'yadi. Hatto ular bilan janjal qiladi. Xotinini himoya qiladigan bo'lib qoladi. Hamma sohada. Ibn Qoyim aytgan ekanlarki, bu nopok ruhlarning ta'siridan tashkil topgan narsani sehr deydi va insonni tabiatiga o'ta kuchlik hissiyotiga ta'sir qiladigan narsani sehr deydi degan ekanlar. Yana sehrga ta'rif beryaptilar, endi ko'p ta'rif berib yuboribdilar. Mayli. Huwa ittifaqu bayna sahirin va shaytan ala an yaqum as-sahiru bi fi'li ba'd al-muharramat ya shirkiyat fi muqabil musa'adati ash-shaytan lahu wa ta'atuhu fi ma yatlub minhu. Sehr ta'sir qiladigan narsa dedi. Hatto insonni masalan kasal qilib qo'yadi, insonni o'limgacha olib borishi mumkin va insonni bir-birini yomon ko'rsatib qo'yadi yoki bir-birini yaxshi ko'rsatib qo'yadi, jinsiy aloqa qila olmaydigan qilib qo'yadi. Xo'p, nimaga unaqa qilib qo'yadi? Chunki sehrga bilan sehrgar bilan sehr amalini qiluvchi erkak yoki sehr amalini qiluvchi ayol bilan shayton, ya'ni jinlar o'rtasida kelishuv bo'ladi. Jinlar taklif qiladi, o'zini xizmatini taklif qiladi. Men sen aytgan odamni o'ldirib beraman, sen aytgan odamni kasal qilib beraman, sen aytgan odamni xotinidan burib beraman, lekin sen mana buni, mana bu ishlarni qilasan dedi. O'zaro buyurtma bilan ish qiladi. Ya'ni shayton bilan sehrgarning o'rtasida, endi biz jin deyapmiz, shayton deyapmiz. Shayton shu jinni laqabi. Shayton degani halok bo'lgan degani, noumid halok bo'lgan, iblis masalan. Bu ismi, lekin asli jin, masalan odamda ham ismi bo'ladi-yu, inson. Insonning erkagi bor, ayoli bor. Ikkovi ham inson deb ataladi. Va shuni yaxshi inson bor, yomon inson bor. Musulmon, kofir, xuddi shunga o'xshab shayton degan jin bor. O'zi shayton mana jinlardan edi, Kahf surasida keladi, bu ta'rif beradi, bu kitobda ham keladi, o'zini o'rnida bayon qilamiz. Shayton jin bitta ma'noda xullas. Bu yerda shayton deganda biz ichimizda qonimizni chopib yuradigan rasulullohga shayton yajri majroddam dedilar. Insonni qon tomirida, qon yo'lida chopib yuradi dedilar. Mana bu shaytonmi yoki boshqa tashqaridagi jinlarmi desa, biz bu yerda aytayotgan insonni asli tug'ilayotgan paytda o'zi billa
tug'ilib birga yashab o'lguncha birga bo'ladigan shaytonmi yoki alohida tashqaridan keladigan jinlarmi? Uni ham o'zining o'rnini bayon qilamiz. Nima bo'lganda ham shayton bilan jinni o'rta jin bilan insonning o'rtasida, sehrgar insonning o'rtasida ittifoq, bitim tuziladi. Ya'ni sehrgar odam ba'zi harom ishlarni va shirk ishlarni qiladi. Buni muqobilida, buni badalida, buni o'rniga, masalan shu qilib berganda evaziga, harom shirk amallarni inson qilib berganiga evaziga qilganiga, ya'ni dindan chiqishligi evaziga nima qiladi? Mushrik bo'lib kofir bo'lishligiga barobariga, shuni kirasiga shayton unga yordam beradi. Shayton unga itoat qiladi va uni o'zidan talab qilgan narsalarni bajarib beradi. Endi shaytonga inson yaqinlashishligi uchun, shayton bilan aloqaga chiqish, jin bilan aloqaga chiqish uchun sehrgarlar qiladigan ishlar bor. Ba'zi vositalar, ba'zi vasilalar, ba'zi ishlar bor. Shuni inson tarafidan bajarilsa, uni oldiga darrov shayton, jin keladi. Ikkovi kelishadi, oshna bo'lib, aloqa qilib, bir-biriga yordam berishda davom etishadi. Sehrgarlardan ba'zisi bor, sehrgar bo'lish uchun bu mushafni oyoqlari bilan bosadi, tepalaydi. Mushaf Qur'on, Qur'onni va uni hojatxonaga olib kiradi. Va shu Qur'on oyatlarini masalan nopok iflos narsalar bilan yozadi. Masalan najosat bilan yozadi. Yoki hayz qoni bilan yozadi. Va Qur'on oyatlarini oyog'ini tagida yozadi. Xullas Qur'onni xorlaydi. Qur'onni xor qiladi. Shunday qiladi. Va minhum man yaktubul Fatihata ma'kusatan. Va ba'zilar Fotiha surasini nima qiladi? Teskarchasigacha yozadi. Teskari qilib, masala qilgandek qilib yozadi. Tahorasiz namoz o'qiydi. Junub bo'lib g'usl qilmasdan cho'milmay yuraveradi. Xuddi g'usl qilgan odam qiladigan ishlarni qilib yuraveradi. Ba'zilar shaytonlar uchun, jinlar uchun bir narsa so'yadi. Alloh taoloning ismini zikr qilmaydi so'yayotgan paytda. Va so'ygan qurbonliklarini, so'ygan hayvonni shayton belgilab bergan joyga borib tashlaydi. O'zini bironda qabrga olib borib, so'yib shu qabrga ko'mib keling deydi. Shayton aytadi, keyin hali odam borib shuni Allohning ismini aytmasdan qandaydir bir ism, shaytonning ismini aytib, jinning ismini aytib so'yadi. Keyin so'ygan narsasini nima qiladi? Bir qabrga olib borib ko'mib keladi. Shayton belgilab bergan qabrga. Yani bazen var yıldızlar ya hitap kılar, yıldızlar ya gelişen, ey Zuhra yıldızı, ey Süreyya yıldızı diye hitap kılar. Ve şu secde kıladı, şu yıldızlar ya secde kıladı. Allah yakamayın. Ve yine bazı sihirgerler var, özünü onası bilen cinsi alaka kıladı. Kendi onası bilen cinsi alaka kıladı, özünü onası ve ki kızı bilen cinsi alaka kıladı. Yine sihirger buladı. Shayton shu narsani zakaz qiladi, buyuradi, shuni qil deydi. Kim men senga yordam beraman deydi. Kim u sehrgar bo'laman degan odam onasiga uyqu dori ichiradi yoki bo'lmasam shunday bir shahvatini qo'zg'atadigan, kayf qiladigan dori ichiradi. Keyin jinsiy aloqa qiladi, keyin sehrgar bo'ladi. Va yana ba'zilar shu tilsimlarni yozadi. Arabcha bo'lmagan so'zlar bilan va bir kufrga oid bo'lgan ma'nolarni bor bo'lgan bir so'zlarni yozadi. Va yana ba'zilar bor, sehrgar bo'lish uchun. Masalan, huna yatabayyana lana annal jinniyya la yusaidu sahir va la yakhdimuhu illa bi muqabilin. Va kullama kana sahir ashadda kufran kana shaytan akthar ta'atan lahu va asra fi tanfizi amrihi. Yana bu yerda bizga ochiq-oshkor bo'lib ko'rinadiki, albatta bizga bilinadiki, albatta jin sehrgarga hech qachon yordam bermaydi, hech qachon xizmatini qilmaydi, faqat
kira, ya'ni bir shuni bir muqobilada xizmat qiladi. Nima u muqobil? Inson dindan chiqish kerak, kofir bo'lish kerak. Inson dindan chiqaradigan 100% shubhasiz dindan chiqishiga sabab bo'lgan amallarni qiladi. Masalan, Qur'on tepishlik, Qur'on najosat bilan yozish. Ha, bilmay qopti buni. Ha, bu johilda deyilmaydi buni. Madomki mikroh bo'lmasa, ya'ni o'zi ixtiyori bilan qilyapti. Demek bu adam kafir bo'ladi, 100% kafir bo'ladi. Kur'an'ı tepgan adam, Kur'an'da ahlat bilen yazgan adam, özünü onası bilen, kızı bilen cinsi alaka kıyan mesela. Ya mesela yıldızlarga secde kıyan. Kançalik insan sehirgar küfürde, şirkte, kançalik katı bulsa, kançalik cirkenç, menfur işlerini kıladiyan bulsa, shunchalik shaytonlar unga toat qiladi, itoat qiladi. Va uni buyrug'ini shunchalik tezda bajarib berishadi. Agar sehrgar bu shayton jinlar buyurgan narsalarni bajarishlikda nuqsonga yo'l qo'ysa, kamchilikka yo'l qo'yadigan bo'lsa va kufr ishlarini bajarishda suskashlik qiladigan bo'lsa, shayton ham unga xizmat qilishlikda unga suskashlik qiladi va uning buyruqlariga quloq solmaydi, osiylik qiladi. Nimaga? U ham kufr ishlarini bajarmayotgani uchun. Xullas, biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa, shu sehr shayton jinlar bilan bo'lar ekan. Sehrgar bo'lish uchun shu shayton jinlar bilan ittifoq bitim tuzish kerak ekan. Bu shayton jinlar bitim tuzish uchun shunday bir kufr shirk amallari qilish kerak ekan. Shu kufr shirk amallari qilgandan keyin jin kelar ekan, keyin ittifoq bitim tuzar ekan. Sehrgar va shayton ikkovi Alloh taoloning ma'siyatida bir-biriga chambarchas bog'liq, yaqin hisoblanadi. Endi bu yerda shayton deyapti va sehrgar bilan shayton shunday do'st bo'lib qoladi. Sehrgar bilan jin shunday bir qorinani attaqiya ala ma'siyatida. Irtaqiya ala ma'siyatida. Alloh taologa osiy bo'lishlikda uchrashadigan ikkita yaqin do'st bo'lib qoladi, sehrgar bilan shayton. Agar siz sehrgarni betiga qarasangiz, sizga uni ko'rasiz. Sehrgarni betida, yuzida. Hop, men sizga hozir aytib o'tgan narsalarning to'g'ri ekanligini oshkor oydin ko'rasiz. Shu narsalarni ko'rasizki, uni yuziga shunday bir kufr qorong'uligi pardasi to'silgan ekanligini topasiz. Go'yoki qop qora bulutdek basharasidan o'zi bilib turadi qanaqa odamlik. Agar sehrgarni yaqindan taniydigan bo'lsangiz, siz uni juda bir baxtsizlikda, xotini bilan ham, bolalari bilan ham baxtsizlikda yashayotganligini topasiz. Balki u xotini bola-chaqasini olayotib tursin, o'zi bilan o'zi shunday baxtsiz, o'zidan o'zi zerikkan, o'zidan o'zi bezor bo'lgan shunday holatni topasiz. U bir xotirjam uxlolmaydi ham, bir qalbi xotirjam, fikri kallasi joyida uxlolmaydi. Belki o uykusida bir necha marotaba nima dahshatga tushib uyg'onib bosinqirab yotadi. Va bunga qo'shimcha shaytonlar uning bolalariga, xotiniga nima qilsa-da aziyat berishadi va ularni o'rtalarida adovat, bahsizlik, ya'ni bir qarama-qarshilik, kelishmovchiliklarni paydo qilishadi. Kim paydo qiladi? Shayton jinlar. Kim orasida? Sehrgar bilan sehrgarni farzandlari xotini orasida. Ya Alloh taolo o'zi mana bu so'zida buyuk Alloh rost aytgan, o'zi rost aytuvchi bo'lgan zot mana rost aytdi. Ona aradan zikri fe inna lahum aishatan zonki. Alloh aytdi Toha surasida. Meni zikrimdan kim yuz o'giradigan bo'lsa, unga biz tor hayotni qilib qo'yaman, debdi. Uchun baxtsiz, qiyinchilik hayot bo'ladi. Xo'p, birinchi fasl tugadi. Inshaalloh birinchi faslning xulosasi, demak, sehr sababi noma'lum bo'lgan narsa ekan va shaytonlar bilan insonning o'rtasidagi o'zaro kelishuv bilan qilinadigan
işler hesaplanırken ve sihirde manasını biz bildik. Batıl narsani haq qilib ko'rsatarkan asli mohiyati o'zgarmagan, lekin shakli shamoyili ko'rinishi o'zgargan narsani sehr deb aytilar ekan. Sehr bilan shug'ullanadigan kishilar g'irt kofir ekan, chunki kufr amallarini qilyapti. Va sehrni masalan ta'siri haqiqatda bor ekan, mana Ibn Qoyyim so'zlari. Nopok jinlar ta'sirida tashkil topgan narsa ekan ve insanın tabiatiga o'ta qattiq ta'sir qiladigan insonni nerv sistemalariga ta'sir qiladigan narsani sehr deb aytadilar. Xo'p. Ve bu sehrda amalga oshiradigan albatta jinlar, shaytonlar bo'ladi, jinlar bo'ladi. İnsanga to'g'ridan to'g'ri emas, sababi noma'lum holatda insonga ta'sir qiladi. İnsonni bir-birini yaxshi ko'radigan, bir-birini yomon ko'radigan, hatto kasal qilib, hatto o'limgacha olib boradigan ta'siri bor bo'lgan narsani mana sehr deylar ekan. Alloh taolo o'z sahnasidan gunohlarimizni mag'firat qilsin. Sehr ve sehrgarlardan Alloh taolo o'z sahnasin. Keyingi faslda inshaalloh İkinci fasıla geldik. Xo'p, bu faslın mavzusu sehr Kur'an-ı Sünnet'te qanday bayon qilingan. Şu haqda inşallah bayon qilamiz. Kitob va sünnet dalillari, jinning, shaytonning borligi, jin bilan shaytonning o'rtasidagi farqi, kitob va sünnetdagi sehrgarning, sehrning borligi va ulamolarning sehr haqidagi so'zlarini ikinci faslda bayon qilamiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.